Kamil aka, assalomu alaykum. Tojikiston, assalomu alaykum. Tojikiston ba pesh, O'zbekiston olg'a. O'zbek, tojik bir tug'an, biza bitta qalb biza, bitta yurak biza, bitta vujud biza. Bu shunchaki sport, xudo xohlasa, inshaalloh hammasini клетка ichida hal qilib, o'sha yerda tugatamiz. Hammasi Alloh tizimida, Alloh kimga bersa, mag'rurlarcha, xudo xohlasa, qabul qilib o'z yo'limiz Kamil Karate va Saturn Oktagon 86da jang qiladi. Jang bugun soat 18:00 da boshlanadi. Jang oldidan taranglik cho'qqisiga chiqdi. Face to face paytida ikki jangchi ham ortga chekinmadi. Saturn dedi: "Bugun seni tugataman." Kamil javob qaytardi: "Gapni oktagonda ko'ramiz." Bu oddiy jang emas, bu haqiqiy prinsip jang. Soat 18:00 da o'tkazib yubormang. Kim yutadi? Fikringizni kommentariyaga yozing. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Hammasi Alloh tizimida, Alloh kimga bersa, mag'rurlarcha, xudo xohlasa, qabul qilib o'z yo'limizda davom etamiz. Kamil aka, omadingiz bersin, xudo xohlasa, o'g'lingiz umri uzoq bo'lsin, tug'ilgan kuni ekan. Sizdan da mashhur bo'lib, Tojikiston bayrog'ini osmon surib ko'tarsin. Men sizni hurmat qilaman. Lekin to'g'ri tushuning, клетка da emas.